Omonxon! Omonxon! Ochib! Qayoqqa bunaqa qildi? Nima bilmayman, даже nima qilishni. Lekin ha, mayli. Voy! Va! Voy, блядь, shu bilan ozgina qoldi. Va! No! Omonxon, ochib! Bo'ldi, do'stlar! Voy, voy, блядь! Ichim kirib ketdi. Ah! Va bilasizlarmi, nimaga men 3 million obunachini bunaqa bir oddiyroq qilib nishonladim? Kimdir shu haqida o'ylab ko'rdimi? Qani qolgan blogerlar, Omonxon, bitta o'zingmi san deb chatga yozishyapti hamda. Bu nishonlash emas 3 million obunachi. 3 million bunaqa nishonlamaydi. 3 million obunachini yaqinda fan встреча qilamiz. Juda ham katta sahna oldim. Kerak bo'lsa, o'zi atiga 500 tagami, bir 1000 taga eng ko'p bilan mo'ljallangan joy bo'lsa, men o'sha 3000, 4000, 5000, kerak bo'lsa 10 ming odam yig'moqchiman. Va hammani chaqirib, Omonxon aktivi qanaqaligini va onasini MC mana shu 3-4 yillik mehnatni mevasi qanaqa bo'lishini ko'rsatmoqchiman. Man nafaqat типа qichib bolaligimni ham maqtamoqchiman. Man rostdan ham o'zbek mediasida hech qanaqa katta pulsiz va shunchaki mehnat va harakat orqasidan shunaqangi bir katta marralarga erishish mumkinligini o'zim uchun va o'zbek yoshlar uchun isbotlamoqchiman. Просто ko'zinglarni oldida bitta bola shu narsaga erishyapti.